Barchaga assalomu alaykum. Muzaffar Xo'rozlar kanalining obunachilari, aka ukalar, do'stlar, kirganda bitta-bitta layk bosamiz, do'stlarga подписка qilamiz, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldirasizlar, obunachilar. Ekranda ko'rinayotgan xo'roz makonimiz tuxumi desangiz tuxumi, o'z kelishsangizlar o'zlari ham sotiladi. Makon 5,5 kilo, xo'roz 5 kilo 200, obunachilar. Xo'p, mayli, bularni adresi qayerda deb so'rayotgan obunachilarimizga tavsiya etib o'tamiz. Adres Vodiy Qo'qon shahrining o'zida, obunachilar. Ekranda nomer qo'yib o'taman. Bemalol shu ekrandagi nomerlarga chiqib bog'lanib gaplashib olaverasizlar, obunachilar. Kimda kim yaxshi zot qilaman, yaxshi zot izlayotgan obunachilarga, yaxshi zot boqaman deyayotgan obunachilarga tavsiya. Zotlari kariz, obunachilar. Данный момент makon tuxumda, makonni вес i, vazni 5,5 kilo, xo'rozni vazni 5 kilo 200, obunachilar. Adresimizni yana qaytarib o'tamiz. Adresimiz Vodiy Qo'qon shahrining o'zida, obunachilar. Bemalol ekrandagi nomerlarga bog'lanib gaplashib olaverasizlar, obunachilar. Sizlar bilan Muzaffar Xo'rozlar kanali admini bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bu video Muzaffar Xo'rozlar kanali uchun tayyorlandi, obunachilar. Salomat bo'ling.